Qara, savol. Seni shpagatingni ochaymi yo sendan keyingi odamnikinimi? Keyingisidagi. Keyingisini, ha? Seni shpagatingni ochaymi yo sendan keyingi odamnikini ochaymi? Keyingi. Keyingisini, ha? Seni shpagatingni ochaymi, sendan keyingisinimi? Mendan keyingisini. Seni shpagatingni ochaymi yo sendan keyingi odamnikinimi? Mendan keyingi odam. Seni shpagatingni ochaymi yo sendan keyingi odamnikinimi? Mendan keyingi odamniki. Seni shpagatingni ochaymi yo sendan keyingi odamnikinimi? Mendan keyingi odamniki. Seni shpagatingni ochaymi yo sendan keyingi odamnikinimi? Keyingi odam. Keyingisinimi? A few moments later. Meni ota onam nahotki shu uchun dunyoga keltirgan bo'lsa, nahotki shuncha, shunchaki просто, nahotki men shu narsa uchun dunyoga kelgan bo'lsam, qani haqiqat, qani, qani haqiqat? Yo'q bu dunyoda, yo'q, haqiqat yo'q. Izlamang, qidirmang. Ozgina qolibdi-yu. Bosingmi? Ha, qani? Sekin. Dars tayyor. To'g'rimi? Молодец. Iltimos sizlardan, tinchgina yashay, tinch o'z holimda yashay. Butun umrim azobda o'tdi, boshqasida o'tdi. Yo'qda sargardonlik, yo'qda. Ko'rdingmi? Hech narsa qilma. Sekin. Harakat qil o'zing o'tirishga, men bosmayman mayli. Ana, ana, ana. O'zing xohlab o'tir. Odamlarga hayronsan. U bunday, bunisi bunday, u unday, bu bunday. Aytinglar, qani, yaxshi odam qanaqa bo'ladi? Sizga o'xshagan bo'ladimi? Bunday olib qarasak, butun dunyo yoqib yuborish kerak bo'ladi. Yaxshimisan hammang? Nima deyish kerak?